Xorazm viloyatining Bog'ot tumanida yashovchi Ikrom Soliyev qishloqdoshlarining og'irini yengil, uzog'ini yaqin qilish pravardida o'zi ham daromad ko'rib, ro'zg'orini tebratish maqsadida yaxshi niyatlar bilan savdo do'koni ochadi. Ro'zg'or uchun nimaiki kerak bo'lsa, barchasini bu yerda muhayyo etish ilinjida tadbirkor yugurib yeladi. Mahalladagilarning biri ko'z, biri qosh. Shu sababli nasiyaga savdo qiluvchilarga ham imkoni darajasida ko'mak berishga intiladi. 3 farzandning otasi bo'lgan bu erkak ayolni ham yoniga olib, uni o'ziga savdoda ko'makchi qiladi. Farzandlarini maktabga kuzatgan Gulirano Soliyeva har kuni turmush o'rtog'iga yordam berishga shoshiladi. Kunlar shu zaylda o'tayotgan bir paytda kutilmaganda mudhish hodisa yuz beradi. 2020 yilning 2-aprel kuni Bog'ot tumani ichki ishlar bo'limiga xabar kelib tushadi. Unda tumandagi Ma'naviyat mahallasi G'ayrat ko'chasida joylashgan savdo do'konining egasi Ikrom Soliyevni kimdir pichoqlab ketgani haqida xabar beriladi. Yo'lovchi mashinada tez tibbiy yordam bo'limiga olib kelingan Ikrom Soliyevning hayotini afsuski saqlab qolishning imkoni bo'lmadi. Kelib tushgan xabardan so'ng shu ondayoq tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan tezkor tergov guruhi tuziladi va Bog'ot tumani tibbiyot birlashmasiga boriladi. Aniqlanishicha, haqiqatan ham Ma'naviyat mahallasida yashagan, 1979 yilda tug'ilgan Ikrom Soliyevning chap ko'krak qismiga sanchib kesilgan jiddiy jarohatlar yetkazilganligi natijasida vafot etgani aniqlandi. Savdo do'koni egasining joniga qasd qilish kimga kerak bo'lib qoldi? Bu kimning ishi edi? Qisqa muddat ichida ushbu savollarga ham javob topildi. Xorazm viloyati prokuraturasida shoshilinch tarzda tuzilgan tezkor tergov guruhining o'ta og'ir jinoyatlarni tergov qilish xodimlari Bog'ot tumaniga yuborildi. Ma'naviyat mahallasidagi odamlar qotillikka guvoh bo'lgan shaxslar bilan birma-bir so'roq qilindi. Aniqlanishicha, qo'lini qonga botirgan qotil shu mahallada yashovchi 1976 yilda tug'ilgan Anvar Islomov bo'lib chiqdi. Xo'sh, uni bu jinoyatga nima chorladi? Surishtiruvlardan ma'lum bo'ldiki, Anvar Islomov 2020 yilning mart oylarida ishlab topgan 200 AQSh dollarini qiladigan xaridlarning oldindan to'lovi sifatida mahallasidagi savdo do'koni egasi Ikrom Soliyevga berib qo'ygandi. Bir necha bor do'kondan oziq-ovqat mahsulotlari bilan birga spirtli ichimliklar ham sotib oladi. 2-aprel kuni ertalabdan oxirgi hisob-kitoblar qilinganda esa u tadbirkorga 17 ming so'm pul kam berayotganini, bu pulni sotuvchi urib qolganligini aytib janjal ko'taradi. Ikrom Soliyev birovning haqqi kerak emasligini, hisob-kitob to'g'ri olib borilganini bildiradi. Indamay savdo do'konidan chiqib ketgan Anvar Islomov to'ppa-to'g'ri mahalladagi go'sht savdosi bilan shug'ullanuvchi qassobning oldiga boradi va undan go'sht so'raydi. Ozroq qoldi degan javobni olgan Anvar qassobning boshqalarga go'sht sotayotganidan foydalanib, bildirmasdan uning pichog'ini oladi va yashirib, hozir kelaman deya savdo do'koni tomonga qarab yurib ketadi. Bir maromda savdo jarayonlarini olib borayotgan er-xotinning oldida paydo bo'lgan Anvar Islomov ularga o'zining yomon niyatini sezdirmaydi. Olib kelgan pichog'ini ham hech kim bilmaydi. Hamda er-xotini savdo bilan band bo'lgan bir pallada xotinining ko'z o'ngida savdo do'koni egasi Ikrom Soliyevning ko'krak va yurak sohasiga 2 marta pichoq urib, uni qasddan o'ldiradi. Juda tezlik bilan yuz bergan holatga karaxt bo'lgan Gulirano Soliyeva nima qilarini bilmasdi. Chunki Anvar Islomov qaytib kelganda ular yaxshi muomala qilgan, ochiq chehra bilan kutib olishgandi. Ikrom Soliyev tomonidan ham unga nisbatan hech qanday qo'pollik ko'rsatilmagan, dahanaki aytishuvlar kuzatilmagandi. Hammasi marhum Ikrom Soliyevning turmush o'rtog'i Gulirano Soliyevaning ko'z o'ngida bir zumda sodir bo'ladi. Ayol o'z guvohlik ko'rsatmalarida jinoyatchining o'zi bilan pichoq olib kelganini sezmaganini aytadi. Avvallari Anvar Islomov kelganda qarzga ko'p narsa olgani uchun biz qattiq gapirardik, ba'zan urushardik, lekin bu gal kelganda u bilan hech qanday janjal aytishuv bo'lmagandi, deydi marhumning xotini. Aslida Anvar Islomov uzoq yillar oldin sudlanganligini pesh qilib, mahallada o'zini sher qilib yuradigan odat chiqargandi.
spirtli ichimlik ichganda esa o'tganning urog'ini, ketganning ketmonini olardi. Shu bois ham do'kon sotuvchisi mahalladoshi Ikrom Solievning shundoqqina uyining yonida savdo qilib pul topayotganiga hamisha hasad bilan qarardi. Bundan tashqari, shu kunning o'zida yana tuman ichki ishlar bo'limiga aynan shu mahallada yashovchi 1971-yilda tug'ilgan Otabek Botirovning ham o'ldirilganligi haqida xabar kelib tushadi. U yashaydigan uy ko'zdan kechirilganda, uning murdasi qotillik alomatlari bilan topiladi. Surishtiruvlar davomida aniqlanishicha, Ikrom Solievni o'ldirgan Anvar Islomov hodisa joyidan yashirinish maqsadida shu mahallada yashovchi qarindoshi Otabek Botirovning uyiga boradi. Uy egasi uning egnidagi kiyimlar qonligini ko'rib, buning sababini so'raydi. Shunda Anvar Islomov do'kon egasi Ikrom Solievni qasddan o'ldirib kelayotganini aytadi. Bundan xabar topgan Otabek Botirov Anvar Islomovga o'z ixtiyori bilan huquqni muhofaza qiluvchi organlarga taslim bo'lib borishi kerakligini tushuntirib, kerakli maslahatni beradi. Aks holda esa bu ishni uning o'rniga o'zi bajarishni, huquq tartibot organlariga bu haqda o'zi xabar berishni bildiradi. Jinoyatni har ne qilib bo'lsa-da yashirish niyatida bo'lgan qotil Otabek Botirovni ham o'ldirmoqchi bo'lib, uning yuziga qattiq musht tushiradi. Zarb ta'sirida Otabek Botirov hushidan ketgandan so'ng shu xonada pechkaning yonida bo'lgan bolg'ani olib, uning bosh qismiga bir necha marotaba shafqatsizlarcha urib o'ldiradi. Shunday qilib, ayblanuvchining yashirinishi mumkin bo'lgan joylar aniqlandi. Shu kunning o'zidayoq u qo'lga olindi. Mazkur holatlar yuzasidan tuman prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borildi. Mahalladagilar Anvarning ichkilikka ruju qo'yganligini, mahalladoshlari hurmatidan, nazaridan chetda qolganini aytib, uning noto'g'ri qadami, qarori yaxshi insonlarning hayotiga zomin bo'lganini nadomat va afsus, pushaymonlik bilan tilga oldilar. Aslida Anvar Islomovning jahlini chiqargan narsalar qotillikka yetaklovchi arzirli sabablar emasdi. Bu qonunlarni pisand qilmaslik, to'xlikka sho'xlik, jahlga erk berishdan boshqa narsa emasdi. Qonundan tashqaridagi har qanday xatti-harakatlar uchun huquqiy baho berilishi tayin. Jinoyat ishlari bo'yicha Xorazm viloyati sudi tomonidan Anvar Islomovning ishi atroflicha ko'rib chiqilib, u Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan aybli deb topildi va 20 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilindi. Jinoyat olami kanali orqali e'tiboringizga havola etilayotgan har bir hikoya hayotiy voqealarga asoslangan bo'lib, u dunyoning turli burchaklarida sodir etilgan qonundan tashqaridagi qilmishlar, jinoyatlar, ayanchli qismatlardan so'z ochadi. Biz ushbu hikoyalarni kimnidir jinoyatlarga chorlash maqsadida emas, aksincha, odamlar hushyorligini oshirish, har qanday jinoyatga jazoning muqarrarligini, noo'rin xatti-harakatlar yillar o'tsa-da fosh etilishini eslatish uchun taqdim etmoqdamiz. Ogoh bo'ling.